Endi quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Va mana bu ifodaning eng kichik qiymatini toping. Kelinglar bu ifodani a bilan belgilaylik. Teng a. Bu ifodaning eng kichik qiymatini topish uchun dastlab 2 darajasi x qo'shib 2 darajasi y ni ko'ramiz. Bu ifodaga biz quyidagi tengsizlikni qo'llaymiz. A plus b katta yoki teng 2 izoz ostida a b. Bunda a va b lar manfiy bo'lmagan sonlar. O halda bu ifodadan biz bu ifodani quyidagicha baholaymiz. 2 ko'paytiruv izoz ostida 2x 2y 2 darajasi 1 ko'paytiruv 2 darajasi x plus y taqsim 2 mer darajalari qo'shiladi. 1 qo'shuv x plus y taqsim 2. Mana bu ifodani hosil qilamiz. Demak, a ifoda uchun biz quyidagi tengsizlikni yoza olamiz. A katta yoki teng, chunki mana bu yerda tengsizlik ishlatdik. 2 darajasi mana bu ifoda 1 qo'shuv x plus y taqsim 2 qo'shuv 2 darajasi 2 taqsim 2 1 ga teng. 1 minus bu yerda ham x plus y taqsim 2 deb yozamiz. Bu ifodaga yana shu tengsizlikni qo'llaymiz. Bu holda 2 izoz ostida 2 darajasi 1 qo'shuv x plus y taqsim 2 ko'paytiruv 2 darajasi 1 minus x plus y taqsim 2. Darajalarni qo'shamiz bu yerda. 1 ga 1 ni qo'shsak 2, mana bu ikkita ifodani yig'indisi minus bo'lganligi sababli 0 bo'lib ketadi. Demak, 2 izoz ostida 2 darajasi 1 qo'shuv 1 2 bo'ladi. Bu ham bundan 2 chiqsa 2 ga ko'paytiramiz, 4 hosil bo'ladi. Demak, a ifoda katta yoki teng 4 dan ekan. Demak, a ifodaning eng kichik qiymati 4 bo'lishi mumkin ekan. Demak, 4 bu eng kichik qiymat bo'lishga, eng kichik qiymat bo'lishga nomzod. Xo'p, 4 ga teng bo'la oladimi yoki yo'qmi? Agar x va y ning birorta qiymatida a ifodaning qiymati 4 ga teng bo'lsa, u holda biz 4 ni a ifodaning eng kichik qiymati deb ayta olamiz. Xo'p, mana bu qiymatida x va y larni o'rniga 0 qo'yaylik. Bu holda a ifodaning qiymati 2 darajasi 0 qo'shuv 2 darajasi 2 minus 0 taqsim 2 2 bo'ladi. 2 darajasi 1 bo'ladi. Plus 2 darajasi 0. Va bu 1 ga teng, bu ham 1 ga teng. 1 2 1 4 ga teng bo'ladi. Demak, a ifodaning qiymati 4 ga teng bo'ladi. Shu bilan birgalikda a ifodaning qiymatlari katta yoki teng 4 dan. Shunday qilib, javob a ifodaning eng kichik qiymati 4 ga teng. Javob 4. Xo'p, endi navbatdagi misolga o'tamiz. A ning qanday qiymat, qanday eng kichik qiymatida istalgan ABC uchburchak uchun quyidagi tengsizlik bajariladi. Demak, a mana bu yerda a qatnashyapti. A ning qanday eng kichik qiymatida? Demak, a ning eng kichik qiymatini topishimiz kerak ekan. Bu yerda a noma'lum bo'lyapti. Toplash kerak a. Demak, ixtiyoriy uchburchak uchun mana bu tengsizlik bajarilishi kerak ekan. Bizga ma'lum, uchburchakning burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng, ya'ni pi ga teng. A plus b plus c teng pi. Asosan bu yerdan c'ni topishimiz mumkin. Pi minus a plus b. C'ni o'rniga mana bu ifodani olib kelib qo'yamiz. Bu holda cosinus a qo'shuv cosinus b plus cosinus pi minus a plus b. Endi mana bu yerga kosinuslarni yig'indisi formulasini qo'llaymiz. Kosinus a qo'shuv kosinus b 2 kosinus a plus b taqsim 2 kosinus a minus b taqsim 2. Va mana bu ifodaga keltirish formulasini qo'llaymiz. Minus kosinus a plus b. Va mana bu a plus b orqali ifodalandi. Bu ham a plus b orqali ifodalangan. Lekin mana bu a minus b orqali ifodalangan.
Bundan taşqari a plus b taqsim 2. Yani bu 3 burçagini 2 ta 3 ara burçagini yığındısı pi ga teng. Demek 2 ta burçagini yığındısı pi dan kiçik. 2 ga bölsek pi taqsim 2 dan kiçik bolar ekan. Demek kosinus a plus b musbat ekan. Bu musbatligini biz aniqladik. Va kosinus a minus b mana bu ifodani biz quyidagicha baholashimiz mumkin. Kosinus a minus b ning eng katta qiymati 1 ga teng. Buni o'rniga 1 yozib olaylik. Nima uchun aynan buni o'rniga 1 yozyapmiz? Chunki qolganlari a plus b orqali ifodalangan. A plus b, a plus b. Bunda a minus b. Buni shu sababli buni yuqoridan baholab, uni o'rniga 1 yozib turmoqchimiz. 2 kosinus a plus b taqsim 2. Bu yerda taqsim 2si bor, bu yerda taqsim 2si yo'q. Keldilar, bunda ham mana bu formulani qo'llaymiz. Kosinus alfa teng 2 kosinus kvadrat alfa taqsim 2 minus 1. Formulani qo'llaymiz. Bu holda minus 2 kosinus kvadrat a plus b taqsim 2 minus, mana bu yerda minus bilan plus 1 bo'ladi. Yani bana ifadanı karaylık. Kosinus a plus b'ye bağlı. Gelirler kosinus a plus b'ni t bilen belgeleydik. Yani x bilen belgeleydik. O halde bana bir de biz kuyudaki fonksiyonu hasıl kılalımız. Kuyudaki ifadanı. Hem fonksiyonu de bulabilirlik. 2 x kvadrat 2 x minus 2 x kvadrat plus 1. Kosinus a plus b taqsim 2. Buni qiymatlari qayerda bo'ladi? Minus 1 bilan 1 orasida. Minus 1 bilan 1. Mana bu oralig'da. Xo'p, endi bu funksiyaning eng katta qiymatini topamiz, demak yuqoridan baholamoqchimiz. Eng katta qiymatini topish uchun mana oralig'da funksiyaning eng katta qiymatini topamiz. Hosildan foydalanamiz. f'x teng hosilasi 2 minus 4x. 1 ga hosilasi 0. Hop 0 ga tenglab uni kritik nuqtasini topamiz. 1 taqsim 2. Endi bu funksiyaning eng katta qiymatini topish uchun funksiyaning 1 taqsim 2 dagi qiymatini minus 1 dagi qiymatini va 1 dagi qiymatini hisoblaymiz. 1 taqsim 2 ni qo'ysak x o'rniga 1 minus 1 taqsim 2 qo'shu 1 2 3 taqsim 2 hosil bo'ladi. X o'rniga minus 1 qo'ysak minus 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 4 minus 3 manfiy son hosil bo'lar ekan bu yerda. 1 ni qo'ysak x o'rniga 0 1 1 hosil bo'ladi. Bizga uni eng katta qiymati kerak chunki biz yuqoridan baholamoqchimiz. Eng katta qiymati 3 taqsim 3 taqsim 2 ga teng ekan. Xo'p, 3 taqsim 2 ga teng bo'la oladimi yoki yo'qmi? Endi mana shu ifodaning qiymati 3 taqsim 2 ga teng bo'la oladimi yoki yo'qmi? Buni tekshiramiz. Qayerlarda bir tengsizlikdan foydalandik? Mana bu yerda bitta tengsizlik foydalandik. Demak, 3 taqsim 2 ga teng bo'lishi uchun kosinus a minus b taqsim 2 bu 1 ga teng bo'lishi kerak. Va mana bu ifoda kosinus a plus b taqsim 2 1 taqsim 2 ga teng bo'lishi kerak x 1 taqsim 2. Demak kosinus a plus b taqsim 2 1 taqsim 2 ga teng bo'lishi kerak. Shunday a va b larning qiymatlari bormi? Bor, buni ko'rishimiz mumkin. Qachon kosinus 1 ga teng bo'ladi? Buning uchun a b ga teng bo'lishi kerak. Chunki a va b lar uch burchakli burchaklar. Hop, a b ga teng bo'lsin. Demak, a va b lar 60 gradusga teng bo'lganda, har ikkalasi mana bu tenglik ham bajariladi. Demak, agar a va b lar 60 gradusga teng bo'lsa, u holda c burchak ham 60 gradus bo'ladi. Agar a va b lar 60 gradus bo'lsa, mana bu tenglik bajariladi va mana bu yerda ifoda 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak, teng tomonli 3 burchak uchun
çap tomondagi ifoda 3 taqsim 2 ga teng teng ekan. Agar 3 burchak teng tomonli bo'lmasa, masalan a b ga teng bo'lmasa, u holda mana bu ifodaning qiymati 3 taqsim 2 dan kichik bo'ladi. Demak, da mumkin bo'lgan eng kichik qiymati 3 taqsim 2 ga teng ekan. Bundan kichik bo'la olmaydi, chunki teng tomonli 3 burchak uchun 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi.